Rashod Nuri Guntekinning asari asosida. Ssenariy muallifi Sevgi Yilmaz. Prodyuser Timur Savji. Rejissyorlar Chaan Irmak, Doğan Umit Karaca. Chola qushi. Bevafo o'g'lingizman. Nega menga qaramayapsiz? Nega qaramayapsiz menga? Dada. Siz ham ular kabi o'ylayapsizmi? Dada. Mendan yuz o'girmang. Bir narsa deng. Men endi o'zimdan ham umidim qolmadi. Bundan buyon qilgan duolarim ham qabul bo'lmaydi. Tilagim shuki, bolam, sen yaratganning marhamatiga sazovor bo'lgan bandalar qatorida bo'lishingni tilayman. Xudo kechirsin seni, bolam. Choningiz omon bo'lsin, Sayfiddin rais. Bu safar mag'lub bo'ldikmi? Nima qilsak? Gapni cho'zmay qo'ya qolay.
Ey Xudoyim. Kimsan? Maqsading nima? Meni qidirayotgan emirsiz. Senmisan? Topganga mukofot tayinlaganingiz o'sha doktorim ham. Kamron, ushlanglar. Baqirmang. Baqara ko'rmang. Ayt. Darding nima ayt? Ko'rmang. Siz o'ylagandek Azroilning ishini qilmayman. Taslim bo'lish uchun keldim. Lekin bir shartim bor. Qanaqa shart? Qilmishimning aslida gunoh emasligini oshkor qilasiz. Qilmishingni gunoh ekanligini kim aytdi? Kimda kim? Kimda kim birovning jonini saqlab qola olsa, butun insoniyatni qutqargan hisoblanadi. Bu oyatni esladingizmi? Qanday yo'l tutishingiz o'zingizga havola. Xohosi bo'ldiring. Xoh zindonda chirting, farqi yo'q. Lekin otam, mening ham, o'zlarining ham gunohkor emasliklarini bilsinlar. Otamning istiroblari yakun topsin. Mendan nima istaysiz? Ko'zlaring onangga tortibdi. Meni qizim bo'lishing mumkin edi. Xudo asrabdi. Qanaqa kelin? Nima? Nimalar deyapsiz? Qanaqa kelin? Bunaqasi bo'lmagan. Fatvoni o'zgartirib bo'lmaydi. O'zgartirib bo'ladi. Hammasi sizga bog'liq. Davosi bo'lgan bemorlar davolanadi. Men o'zimda emas. Butun insoniyatni afv etishingizni istayman. Astag'firulloh. Undan keyin hamma noqonuniy tajribalar bilan shug'ullanaveradi-ku. Biz shifokormiz. Shaytonning yorug'i bilan ishlamaymiz. Biz eng avvalo inson zotini qutqarish uchun ont ichamiz. Men bo'lsam tartibni saqlash uchun qasamyod qilganman. Bu qilmishi uchun javob berasan hali. Bilol, Mahzun, o'g'ri kirdi, ushlanglar. Ushlang. Ushlang. Ajoyib kelin bo'lishingga aminman. Onangni kelinlik libosini kiyasan. Qadirdon xolajonning albatta saqlab qo'ygan bo'lish kerak. Saqlab qo'ymagan bo'lsa, meni bir paytlar onang uchun tiktirgan ko'ylagim bor, o'shani kiyib olasan. Qaddi qomating ham deyarli bir xil. Istamayman. Bunday qilolmayman, istamayman. Nimalar deyotganingni bilyapsanmi? Rahim qilib o'tirmayman. Yigitchani tutib beraman. Mayli. Unda men bora qolay. Kamron sohilga yetib qolgandir. Umumiy xavfsizlik bo'limiga xabar beray. Yigitchani tutib ossinlar. To'xtang. To'xtang. Qabul qildingmi? O'g'limga turmushga chiqasanmi? Qabul qildim.
Nima desangiz hammasiga roziman. Mana bu boshqa gap. Yig'la. To'yib-to'yib yig'la. Hali ko'z yoshlarini ham sog'inib qolasan. O'g'lim seni ko'rishi bilan ko'z ostiga olib qo'yibdi. Bir-biringizga mos kelishingizga o'g'lim seni baxtiyor qilishiga aminman. Ovqatlangani chiqmaysizmi, mademuazel Valis? Hozir chiqaman. Avval narsalarimni joylasam. Ovqatdan keyin joylashtirasiz. Qizlar ham yordamlashib yuborishadi. Ishingiz oson bo'ladi. Ovqat vaqti o'tib ketyapti. Hozir chiqaman. Kimsiz? İltimos qo'rqmang. Haligi qo'rqdi deb kim aytdi? Unday bo'lsa yana yaxshi. Bir masalada sizdan yordam so'ramoqchi edim. To'xtang, o'zim aytay. O'qishdagi qizlardan birortasiga xabar jo'natmoqchisiz, shundaymi? Yo maktub yo'llamoqchimisiz? Shunaqaroq. Feridani tanishsizmi? Uf, kim ekan shu Feridasi? O'qishga kelganimga endigina 2 soat bo'ldi. Shu vaqt ichida uni oyoq kiyim o'lchamigacha yordam oldim. Hamma nozida u. Bu oyimcha Mariya xonimdan ham mashhurroq ekanlar. Yana jinnicha bir laqabi ham bor ekan, chol qushi. Har eshitganimda boshim og'riydi ya. Jin bo'lasanmi yo'qmi? Iltimos. Ming bor uzr so'rayman. Uni qayerdaligini hech kim bilmasmikan? O'qishda ham yo'q, to'g'rimi? Yordamingiz kerak. Uni topishim zarur. Yoki uni taniydigan birortasini chaqirib berasizmi? Chol qushi yo'q. Ovchilar urib tushirishibdi. Mana ko'ylaklarni ola qol. Mabodo ko'rib qolsang, unga ayt, javonini ham, yotog'ini ham men oldim. O'sha qushcha bu o'qish tarafga uchib kelmasin. Qopqon qo'ydim. Endi bora qol. Ko'rib turibsan, seni kelin qilishdan boshqa niyatim yo'q. Hamma otalardek men ham o'g'lim baxtli, saodatli bo'lishini istayman. Lekin o'g'lingiz men bilan aslo baxtli bo'la olmaydi. Katta ketma. U ham senga o'xshagan o'qimishli bir yigit. Hozirgi zamonda olim bilan johil odam bir-biriga mos kelmaydi. O'zingizga ko'z qo'ygandek bo'lasizlar. Xom xayol qilyapsiz. Armonlaringiz uchun meni qurbon qilyapsiz. Zo'ravonlik bilan baxtga erishib bo'lmasligini hali ham tushunib yetmabsiz. Lekin kuch bilan oila qursa bo'ladi, xonim. Kelishib olaylik. Kemron qochib qutulganiga ishonch hosil qilmasdan turib, aslo rozilik bermayman. Hammasi kelishganimizdek bo'lishini qayerdan bilaman? Ah! Oldin qutulib ketsin. 2 soat ichida u ham bo'ladi. Manziliga yetib olsin. Men xotirjamman deb xat yozsin. Zinhor meni aldashga urinma qizcha. Zinhor va zinhor. Kemrondan xat olmay turib rozi bo'lmayman. Uning sog'-salomat, xotirjamligini bilay. Shundan keyingina o'g'lingizga turmushga chiqaman. 10 yilcha kutdim. Yana 10 kun kutishga qodirman. Lekin makkorlik qilsang, zo'ravonlik bilan maqsadimga erishaman. Qurbonlar juda ko'p bo'ladi, bilib qo'y.
deyapsiz? Jim. Shu qog'ozga imzo chek. Imzoni hech qanday ahamiyati yo'q-ku. Aytganimni qil, qolganiga ishing bo'lmasin. Yoningga bitta ayolni qo'shib qo'yaman. Ikki ojiza bir odamga aylanasizlar. Imzo qo'y. Boshqa takrorlamayman. Imzo chek. Aks holda Kamronni bas qiling. Bu boshqa gap. Araba kesh eshikda kutib turibdi. Chiqayapman. Ey xonim, bir o'zimni tashlab ketmasangiz edi. Unday dema, Munavar. Meni ham ichim ezilib ketyapti. Axir eng yaqinim sensan. Unda nega tashlab ketyapsiz, xonim? Bu yerdan qochib qutulaylik. Biror joyga o'rnashib, keyin seni chaqirib olaman. Kamron bey bunga qarshilik qilmasmikin? Nega qarshilik qiladi? Meni baxtim uchun u har qanday ishga rozi bo'ladi. Uydagilar dam olishyaptimi? Ha, hamma o'zining xonasida. Qani ketdik. Bismillah. Tinchlikmi? Jim, uyga ketyapman. Shu paytda ya? Tinmay g'iybatimni qilib, yolg'on yashiq har narsani onangga aytmaganingda, zimziyo kechida yashirincha ketmagan bo'lardim. Sen tufayli Bisimani meni ko'rishga ko'zi yo'q. Qilmishlaringiz esingizdan chiqibdi-da. Buni akamning boshini aylantirishdan oldin o'ylash kerak. Aslida onangni ham, akangni ham g'amini yiyotganing yo'q. O'zingcha Kamron bilan choliqushini unashtirib, mahbubingga turmushga chiqmoqchisan. Lekin bilib qo'y, Kamron mendan aslo voz kechmaydi. Choliqushini o'z qo'llaring bilan Kamronga olib kelib bersang ham, Kamron unga qiyo ham boqmaydi. Ikki dunyoda ham ular birga bo'lmaydi. Sen bundan ko'ra odamni ko'ngliga yo'l topish yo'llarini o'yla. Bo'ldi. Arva kutib qoldi. Munavar senga vositachilik qilsin. Zo'r uddalaydi. Akamning narsalari-ku. Oq yo'l yaralangan arslonim. Akamni oldiga ketyapsiz. Birga qochmoqchisizlar, shundaymi? Gapni ko'paytirmay. Eshikni och. Ochmayman. Nejmiye, akangga zarar qilyapsan. Choliqushi bilan xabar jo'natibdi. Sohilda uchrashamiz. Bormasam bo'lmaydi, uni tutib olishadi. Xonim. Dada. Onam rozi bo'lmaydilar deb o'ylagandim.
Bugun kulbayi ağzon nima ekanligini so'rading. Kulbayi ağzon mag'zun qalblar kulbasi degan. Yoqub o'g'li Yusuf alayhissalom bekinib olgan. Ko'r bo'lgunicha yig'lab chiqqan kulbasining nomidir. Allohim. Endi nima qildim? Kemuran. Demak, hali ham kelmabdi. Omon bo'lsa kifoya. Sen bilan vidolashmasdan ketishiga ishonmayman. Endi istasa ham kela olmaydi baribir. Kemaga yetib olsa ham ketdi gap. Men maktabga qaytishim kerak. Bironta arava top olsam kerak. Ajdar seni eltib qo'yadi. Tayyorlaning, kelyapti. Bu yerda nima qilyapti? Tayyorlaning. Yaqinlashmang, qoching. To'xta. Ushlang uni. To'xta, qochma. To'xta. Bola qolinglar. Tezroq. Kapitan tayyorgarlik ko'ryapti. Tezda yo'lga chiqamiz. Afandim, men doktor Kemramiyning ayoli bo'laman. Biz haqimizda sizga aytilgan bo'lishi kerak. Aytildi, aytildi. Lekin sizning afandingiz hali ham tashrif buyurmadilar. U albatta keladi. Kutishga vaqtimiz yo'q. U yo'lda kelyapti, aniq bilaman. Juda kech bo'ldi. Mana oling, juda qimmatbaho. Yana ozgina kutaylik. 5 daqiqa. Bola qolinglar, tez, tez. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Seningcha kemani kim hal qildi? To'xta. Qochma! To'xta deyapman. Firida. Tezroq mining. Qochib ketyapti, yugringlar. Qochmanglar, qochmanglar, jin ursin. To'xta deyapman. Allanata. Boring, biror chora ko'ring, kemani to'xtating. Hech nima qila olmayman, qallig'ing kelmadi. Kelmasligi aniq edi. Qizcha hiyla qildi. Nimalar deyapsiz, qanaqa hiyla? Seni kemaga chiqarib, jo'natib yuborib, shu yo'l bilan Kamronga ega chiqmoqchi edi. Uning bunaqangi ayyorliklarga aqli yetmaydi. Shunday deb o'ylayver. Bu kemani hal qilishimni choli qusha so'ragan edi. Buni qaraki, Kamronning o'rniga sen kela o'tiribsan, chunki Kamron kema haqida eshitmagan ham. U menga xabar yo'lladi. Soat 10 da shu yerga kelishimni aytgandi. Kechikdi xolos. Yoki biror qor hol bo'ldi.
O'sha aytgan xabaringni Feride jo'natganiga aminman. Kel, kelishib olaylik. Senga Kamron, menga esa qizcha kerak. Men ku ishimni puxta qildim. Kafolat xati qo'limda. Lekin Kamronning oyog'im tagida o'ralashib yurishini menga halol berishini istamayman. Oldi qochdi gaplaringga ortiq chidolmayman. Bir-birimizga yordam beraylik, Narimon xonim. Hamma murodi va maqsadiga yetsin. Men murodimga yetganimga ancha bo'ldi. Kamron allaqachon meniki. Narimon uyiga qaytib ketganmikin, nima deysan? Qaytgan bo'lsa ham, uyimizga ketgan bo'lsa kerak. O'lma deganing? Besima xolam og'ir kunlarni u bilan birga o'tkazishni istagandilar. Onam uni qabul qilishlarini bilgandim. Nima bo'lganda ham u ishonchli qo'llarda. Endi seni ham uyiga olib kirishning yo'lini topishimiz kerak. Avval o'zingizni o'yling. Qolaversa meni maktabda deb o'ylashyapti. Bilib yuribman. Keyingi paytlarda yolg'onda ham rosa uddalayapsan. Yolg'onchilik kasb koringa aylanib qolmasin deb qo'rqayapman. Siz bilan xayrlashish uchun shunday qilayotgan edim. Lekin sizni xayolingizda bunday nozik tuyg'ular bo'lmagani uchun albatta tushunolmaysiz. Ko'rdik o'sha nozik tuyg'ularni. Bugun uyiga borgandim. Dadam men bilan faxrlanishlari, qochib ketishimni istashlari kerak edi go'yo. Albatta istaydilar. Ketsin, joni sog' bo'lsin dedilar. Xudo haqqi shunday dedilar. Yolg'on. Bo'lmagan gap, Feride. Dadam yuzimga ham qaramadilar. Seni xudo kechirsin dedilar. Ko'nglingizni ko'tarish uchun shunday degandim. Senga baribir emasmi? Albatta. Menga baribir. Naqadar befarqligimni bilsaydingiz, boshingiz og'rib qolardi. To'xtating, tushaman. Feride. To'xtating dedim. O'zing sabr ber. Feride, Feride, nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Sizga nima? Menga qara. Jahlimni chiqarma. Sabrimni sinama. Aslida kim kimni sabrini sinayapti? Sizni tutishadi. Sizga azob berishadi. Boshqalarni ham istirobga qo'yishga nima haqqingiz bor? Nega keldingiz? Ketadigan joyimda sen bo'lmasang eding. Sen bilan janjallashib turmasam kasal bo'lib qolaman. Menga kulgili emas. Men kuldim kifoya. Qozi joningizni olaman deb turganda kelib olib latifa aytib o'tirishingizni qarang. Hammasini rasvo qildingiz. Hammasini. Shuncha harakatlaringiz zoya ketdi. Shunaqami? Nega qaytdingiz? Sevgilisi yonida bo'lish imkoni tug'ilgan edi. Bu yerda meni oldimda nima qilib yuribsiz? Mendan qutulishga shunchalar orzuman ekanligini bilmabman. Narimondan rashk qilganingni sezmadi deb o'ylama. G'ir tentaksiz. Qip-qizil tentak. Feride. Ayiqlar chiqsin, bo'rilarga yem bo'lgin. Qara, lekin bu yerning bo'rilari choliqushlarni juda yaxshi ko'rishadi. Bo'ldi-da endi, buyoqqa kelchi. Kel deyapman. Qo'yvoring! Kamron, qo'yvoring! Qo'yvoring! Kelmadi. Qo'lga tushmadimikin deb qo'rqayapman. Dada? Sayfidni bek qayoqqa? Nima bo'ldi? Dada qayoqqa?
Akamdan akayni ahvolini bilish uchun xavfsizlik idorasiga ketyapman. Dada, ichkariga kir. Tashqari sovuq. Dada, 2 daqiqa kutib turing. Yopinchig'imni olib chiqaman, birga boramiz. Sen u yerda nima qilasan? Ustiga ustak onang yotib qolgan, xabardor bo'lib tur. Xo'p. Dadam ishni akam bilan munosabatingiz hurmati tufayli ochdi deb tushunmang. Dadam bu ishni o'g'lining qochib qutulishi uchun qildilar. Shunday ekan, haddingizdan oshmang. Tushiring. Qo'yib yuboring meni. Kamroni qo'yib yuboring. Bakir, Bakir. Olamga jar sol, hamma eshitsin. Feride qayerda? Qayerdan bilay? Aldamang. Uyda yo'g'ida maktabiga bordim, u yerda ham yo'q. Qizni nima qildingiz? Ayting. Gapiring. Yarim kechasi shuni so'rash uchun chaqirdingmi? Bir nimalar tayyorlab qo'yganman, rejam bor degandingiz. Rejam boradi, amalga oshmadi. Xabar keldi. Kamron bilan Feride karnaval maydonidan qochib ketishibdi. Birga qochishibdimi? Bu kecha Kamrondan qutulib, seni o'sha qiz bilan qovushtirishim kerak edi. Lekin Kamron sohilga kelmadi. Karnavalga qaytib bordim. O'sha yerda aytishdi. Qochishibdi. Kamron bilan Feride. Mendan ko'rasiz hali. Qo'yib yuboring. Yur. Qo'pol. Tog' eshkisi. Dada, men tomonga qaramaysizmi?
Dada, nima bo'ldi? Nima deyshti? Yo'q. Hech gap yo'q, topishmabdi. Xudoga shukr. Balki qochib ketgandir. Ilohim. Endi kirib yotinglar, kech bo'ldi. Yaxshi dam olinglar. Kasal bo'lsang, senga kim qaraydi? Ustoz Lazar bu yerda yo'q.